Jaholat to'g'risida rivoyat. Alqissa kim juda qadim jaholatli zamonda bir donishmand ulug' hakim o'tgan ekan jahonda. U kun bo'yi giyoh terib kezib tog'u biyobon, odamlarga shifo berib yashar ekan shodimon. Unga ming bir mushkul dardning ayon bo'lib davosi, bora-bora odamlarning ortib berdi ixlosi. Tabobatga qalban, ruhan fido qilib o'zini, hatto bir kun nashtar bilan ochmish ko'rning ko'zini. Rivoj topmish sohib hikmat, donish mehnat madadkor, ammo qayda bo'lsa shuhrat, yonboshida hasad bor. Duoxonlar, parixonlar, o'quvchilar chilyosin, xullas yurtda bor nodonlar boshladilar ig'vosin. Tinmay kecha kunduz topib kitob so'zidan, dedilar dard bergan o'zi, davosi ham o'zidan. Bandasiga bermoq dori yaratganga isyondir, demak hakim ishi makru, uning o'zi shaytondir. Bu so'zlarni chin deb bildi nodon johil olomon, donishmandni saza qildi, kaltakladi beyomon. Cho'g' temirda ko'ksin dog'lab, dorga osmoq bo'ldilar. So'ng bo'yniga xarsang bog'lab, suvga bosmoq bo'ldilar. Keyin suvni, arqonni ham hayf bildilar shaytonga. Yoqing dedi eng bosh hakam olib chiqib maydonga. Keng maydonga ko'mib ustun bog'ladilar hakimni. So'ng temirni o'tga qo'yib dog'ladilar hakimni. Buyurdilar: yoqing shitob, Azozilning oshnasin, kerak bo'lsa kimga savob, cho'p keltirib tashlasin. Savob uchun birov o'tin, birov tashlar dona xas. Hakim boshin baland tutib, johil elga qaramas. Bir payt gulxan sari bir chol asta kela boshladi. Quchog'ida bir bog' poxol g'aram uzra tashladi. Dedi: asli tug'ilgandan basir edim men o'zim, sen joduning tig'i bilan ochib qo'yding ko'r ko'zim. Tangri bilib yaratgan ko'r, davo qilding ne uchun? So'roqda men manglayim sho'r, nima deyman mahshar kun? Haq yo'ldan ozgan odam, ko'zim ochib ne berding? Meni bir yo'l u dunyo ham bu dunyodan ayirding. Ko'rligimda bu olamni tasavvurda ko'rardim. Dunyodagi bor odamni mushfiq bilib yurardim. Shafqat ila kim nonu kim chaqa tashlab ketardi. Men ham shunga ko'ngan edim. Menga shu ham yetardi. Qornim to'ysa saodatim, yo'q tuman xil tilaklar, ham suhbatim, ham ulfatim, jajji shirin go'daklar. O'ylar edim, dunyoda bor musaffolik, soddalik, ko'zim ochib ko'rdim ilk bor berahmlik, soxtalik. O'g'riligu fahshni ko'rib jim yurarkan odamlar, o'z do'stiga kulib turib tig' urarkan odamlar. Bir yonda aysh, ko'kka chirmash, bir yonda bog', oh voh. Bu kun mening ko'nglimda g'ash, iymonimda ishtiboh. Derdim, yurtni bir bor ko'rsam, ko'rdim, orzum to'q endi. Yo'lda yotgan xaschalik ham e'tiborim yo'q endi. Bu dunyodan to'ydim oxir, ado bo'lsam mayliga, yo qaytadan o'sha basir gado bo'lsam mayliga. Bu so'zlarni eshitdi-yu faryod qildi donishmand. Yoqing deya so'radi u, olov bo'lsin sarbaland. Tezroq ketay bu dunyodan, hech toqatim qolmadi. Mendan shifo oldi odam, odam shifo topmadi. Xurofotning zahri tekkan nodon, johil, gumrohlar davosiga ojiz ekan men kashf etgan giyohlar. Ko'r ko'zlarga mehri giyodek nur baxsh etdi nashtarim. Qalblar ko'zini ochmoqqa lek kamlik qildi hunarim. Odamlarga men yaxshilik qilmoq bo'ldim netayin. Manglayimda shu ekan bitik, yoqing, kuyib ketayin. O't qo'ydilar, yondi gulxan, qaro bo'ldi samovat. Jaholatning hukmi bilan qurbon bo'ldi buyuk zot. Gulxan yondi, ko'kka o'rlab, cho'g'i haryon sochildi. Shu olovdan elning ajab aql ko'zi ochildi. O'kindilar, aza tutib, yig'ladilar, kuydilar. Donishmandga yillar o'tib oltin haykal qo'ydilar. Eyvoh, olim ko'zi bilan ko'rsaydi bu hurmatni. Ammo hakim o'zi bilan olib ketdi hikmatni. Qo'yay ko'nglim, sen ul zamon dahshatin kam o'ylagin. Senga nasib bo'lgay davron sozin olib kuylagin. Shukronalik mayin ichib yayrab qolgin bir nafas. Bu olamda bir kun kechib ketguvchi bir biz emas. Kelay ko'nglim, kel muhabbat, she'r zavqiga qonaylik. O'tda yonish bo'lsa faqat, she'r o'tida yonaylik. Faqat bizga g'am-u qadar, qayg'u hasrat yod bo'lsin. To biz uchun jon berganlar ruhi mangu shod bo'lsin.